3,5 milyard o'g'irlik chiqdi. Xalqim uchun chiqdim men. Javob beraman. Qayta bo'lsa ham prezidentgacha boraman. Biz hech qanaqa uch ko'prikka o'tishga norozimiz. Prezidentimizni iltimos qilamiz otamizdan. Bizga to'g'ri qaror chiqarib berishsin. Mana shu viloyat hokimlaridan ham iltimos qilamiz. Bizga bunaqa bankimizga haqqi ko'chirishga umumanda ularda haqqi yo'q. Mirziyoyevimizni qarori chiqqan. Hokimlarimizga 5 milliondan pul ajratilgan. İşsizlerde iş bilen temellensin diye. Nime hakkı var indi. 45'te 47'te adamını boş atışlık ya. Rayon hakimlerde, vilayet hakimlerde prezidentimizden ıltımas kılama. Bana şu özümüzde bankimiz öz cahide kalışını. Mesul hadımlarınız. Bu ayda halk bankini, bütte tümende bankini yok varmakça. Kalkı rehber koyu versin, bizden katiyatlık bile işleyelik. Bizge yardım versin. İşte başkanına başkanını yengiler kursa ben ki. Bizi bankaların hamasi yuvarlanan. Belki özümüz de başlamamızdadır ey. O şeylerde bizi bekliginler, bizi koyun, bakamandı. Ama halkı bakamandı kutu yaptı. Tumanini xalq bankini mana shu joyida qolishini xalqim uchun chiqdim men. Javob beraman. Qayta bo'lsa ham prezidentgacha boraman. Bu bo'yida tumanini xalqi juda ham ko'p. Uchko'prik tumaniga borib qatnab pensiya olishga nogironlarimiz ko'p. Qariyalarimiz ko'p. Bular hech qachon bora olmaydi. Bo'yida tumanini xalq banki o'z joyida qolishini xalqim uchun tarafdoriman. Hiç kaçan bunu Üçköprik tümeniga o'tkazishlariga hiç kimme haqqi yo'q. Prezidentimizni Mirziyoyevimizni qarori chiqqan. Hokimlarimizga 5 milliondan pul ajratilgan. İşsizlerde iş bilan ta'minlansin deb. Nima haqqi bor endi? 45 ta 47 ta odamini bo'shatishlikka. Bularni işsiz qoldirmasin. Bo'yida tumanining xalq bankini hech qayerga tarqatmasin. Tarqatishga haqqi yo'q hiç kimme. Mana biz xalqimiz uchun chiqdim. Bank xodimlariga rahmat, pensiyalarimizni vaqtida olib boradi. Masalan, bu yerdan 15 kilometr bo'lsa, bizni qishloqdan o'sha uch ko'prikka o'tkazayotgan bo'lsa 25 kilometr. Kichi vaqti meni xo'jayinim 71-ga kirgan, o'sha yerga borib o'tirib pensiya ola olmaydi. Vaqtida mana shu qizlar o'sha pensiyalarni olib borib beryapti. Hammani yaxshi mana shu o'zini vaqtida pensiyasi bilan ta'minlayapti. Biz hech qanaqa uch ko'prikka o'tishga norozimiz. Prezidentimizni iltimos qilamiz otamizdan. Bizga to'g'ri qaror chiqarib berishsin. Mana shu viloyat hokimlaridan ham iltimos qilamiz. Bizga bunaqa bankimizga haqqi ko'chirishga umumanda ularda haqqi yo'q. Bu mana shu xodimlardan mingdan bir biz rozimiz. Rahmat. Ular juda ham chiroyli qilib ishlayapti. Xalqqa esa yaxshi xizmat qilyapti. Ularga rahmat. Men mana shu Bo'yda rayonida Xalq bankini o'z joyida qolishini nihoyatda qattiq iltimos qilaman. Rayon hokimlaridan, viloyat hokimlaridan prezidentimizdan iltimos qilaman. Mana shu o'zimizda bankimiz o'z joyida qolishini iltimos qilib, qat'iyan iltimos qilaman. Ertaga boshqa bank agar ko'chib o'tadigan bo'lsa, boshqa tumanga bank ko'chib ketadigan bo'lsa, bu bank yopiladigan bo'lsa, qay darajada malol keladi sizlarga boshqa tumanga qatnashga? Men oddiy misol, meni o'zimga 100 ming so'm, masalan, oddiy misol kreditimni yopib kelgan 100 ming so'm cho'ntagimdan rasxod qilaman. 1 million kredit ko'tarilgan bo'lsa, 1 million 100 so'm qilib to'lagan bo'laman. Ega borganingiz bilan banka ishlamayapti degan savollar bilan qiynaydi. Tushunarli. Uylaringizga pensiya mana olasiz ekan, to'g'rimi? Shu bo'yicha. Uyingizga tarqa olib borib berishmayapti pensiyani. Olib berishadi. Har oyda 4-inchisiga qolmaydi meni pensiyam. Xo'p. Pensiyangizni olib borib berishsa agarda bankka bu bankka kelishingizni sababi. Bankka kelishimni sababi meni hozirgi paytda anaqa qilib turib kreditimni yopish. Kreditingizni yopgani, ya'ni naqd pulda to'lagani kelgan, to'g'rimi? To'lagani kelaman men. To'lagani kelasiz. Paynet maynetga paynetlar bundan boshqa va hokazo hamma andaqalarim bor shu Xalq bankidan men. Assalomu alaykum. Biz Bo'yda tuman xalq bankini bekilishiga qarshimiz. Necha yildan beri mana shu yerda ishlayapmiz, bola chaqa boqyapmiz. Hammamiz 45 ta xodim ishlaydi. Kollektivimiz yaxshi, hammalari aktiv. Mijozlarga yaxshi xizmat ko'rsatamiz. O'z vaqtida pullarini vaqtida olib boramiz. Hech qaysi mijoz bizdan norozi emas.
Nima sababdan Uchko'prik tumaniga o'tib ketganiga o'zimiz ham hayronmiz. Nima sababdan o'tganini biz bilmayapmiz. Daromadda doim daromad o'ylaymiz. Sabablarni tushuntirib berishlarini biz talab qilamiz, so'raymiz. Chetda mana nechta 23 234 million aholi yashaydi chetda. Undan 10 ming tasi bolalar nafaqasi oladi. 268-si plastik kartada naqd pul olib, plastik kartada olsa 16 milliondan oshig'i naqd pulda pensiya pullarini olishadi. Biz shu mijozlarga xizmat ko'rsatamiz. Mana hammamiz yetti 20 yil oshiqroq ishlayapmiz, Xudoga shukr. Endi to'g'ri Uchko'prikka o'tilyapti, sizlar issiq qolmaysizlar deb aytilyapti. Lekin Uchko'prik qatnash uchun bizda oyligimiz ham bizni nimamiz anaqa qoplamaydi hech qachon. Uchko'prikka 3ta mashinaga chiqib boriladi. O'zimizning tumanimizda qolishini xohlaymiz. Iloji bo'lsa shu o'zimizning tumanimizda qoldiraylik, qoldirsin iloya. Assalomu alaykum. Xalq bankini xodimlarimiz oddiy buxgalter yoki kassir bo'lishimizga qaramay, shu Xalq bankidan necha yildan beri oylik olyapmiz, oila boqyapmiz, studentlarimiz bor, oilamizga ozgina bo'lsa ham pul olib kiryapmiz, boshqa halol mehnat qilib olib kiryapmiz. Aytgan narsalarini, chizgan chiziqlaridan chiqmay bir ishlayapmiz. Shu holatni biz tushunmayapmizki, nima uchun yopilyapti. Kredit desa kreditga chiqyapmiz, pensiya desa pensiyasini xohlagan o'sha 26-gacha tarqatilsin deyilsa, biz 5-10-ga qolmay yopyapmiz. Iloji boricha harakat qilyapmiz, nogironlar uyiga olib boryapmiz, olib kelyapmiz. Nima uchun yopilayotganini biz tushunmayapmiz. Kreditga yuramiz, mana kunduzlari pensiya tarqatib kelib, kechasi kech bo'lsa ham kreditga chiqamiz, undiruvga chiqamiz, undiruvdan kelib nechida kirib ketamiz, ba'zida 10 da kirib ketamiz, ba'zida 11 da kirib ketamiz. Iloji boricha ishlarimizni tezroq qilib kirib ketishga endi harakat qilamiz. Endi nima uchun bizni rizqimizni qiyib shunaqa qilishlari qilayotganiga biz tushunmayapmiz. Nima uchun endi biz Uchko'prikka qatnashimiz kerak? Men masalan studentim bor, o'zim o'qiyapman, kontragim bor, o'g'limda kontragi bor. Nima qilaman endi aytga o'tib, ishlab yo boshqa bo'g'imizgacha qanday bu yetkiziramiz buni? O'zimizda bo'lsa o'zimizda, uyimiz mana yerda, yo'l kira qilmaymiz, boshqa qilmaymiz, obetimiz yonimizda. Shetda bo'lsa obetimiz uyga kirib obet qilib chiqamiz. Aytga borsak bu qanday qilamiz? Aqa 5000, baqa 5000 kechalari kelishimizchi, obetimizchi, ayol kishimiz biz. Endi to'g'ri, endi ayol kishicha nima qilsam, nima bas, endi ilojimiz yo'q endi. Ishlovchi bitta bizmiz uyda, boshqa iloj ishlaydiganlarimiz yo'q. Endi shunga majburmiz. Endi biz nima uchun shunaqa bo'lyapmiz? Nima uchun bu oyda shunaqa bo'lish kerak? Nima uchun? Endi yopilishini xohlamaymiz. Nima uchun shuncha ayol kishi mana shu ayollar hamma xodim mana oilasini boqyapti. Birini uyda ota-onasini boqaydigani bor, birini eri ishlamaydigani bor. Eri yo'g'i bor buni ichida, oila uy to'lovlari borlar bor. Oyma-oy uy to'lovlari bor, mana kredit olganlar bor, kredit olib student vaqt nima kontrakt to'layotganlar bor. Nima qilishimiz kerak endi biz? Qayerga boramiz? Avvalambor assalomu alaykum. Biz prezidentimiz otamizga murojaat qilmoqchimiz. Asosan birinchi o'rinda ota, biz 2005-yildan beri mana shu Bo'yda Xalq bankida ishlab kelaman. Bo'yda Xalq banki eng ilg'or Xalq banki banklar ichida eng birinchi o'rinda turardi. 2005-yilda eng birinchi o'rinda turgan. Hozir ham yomon emas Xalq bankimiz. Birinchi o'rinda turadi hozir ham. Oqibatlimiz hammamiz, ishchi guruhlarimiz hammamiz yaxshi ishlaymiz. Lekin shu biz tushunishimiz bo'yicha viloyat boshlig'imiz Uchko'priklik bo'lganligi uchun Uchko'prikda o'g'irlik chiqqan bo'lsa ham 3,5 milliard o'g'irlik chiqdi. 3,5 milliard o'g'irlikki plastikka yuklab boshlig'i qochib ketaverib yo'ldan ushlandi. O'shancha nima o'g'irlik chiqsa ham uni kechiryapti, lekin bizda o'g'irlik bo'lmay turib, shuni bizni bankimiz binomiz katta ham. Katta, lekin Uchko'prik banki bizni binomizni yarimicha. Lekin o'sha Uchko'prik Xalq bankini bizga ko'chirib kelsin, mayli. Biz ishlaymiz. 2019-yilda ham bizni ko'chirib olib o'tgan. Lekin hech qaysi bittamizni aqa baqa qilib sudrab, hamma
sarsan sargardan bugün. Lekin bana bizde o'g'illik bo'lmay turib, bizi bekitib turganiga biz ham hayratda turibmiz. Bizi murojaatimiz iltimos, bizi o'zimizni xalqimiz, bizda tadbirkorlar ko'p, tadbirkor xalq ko'p bizda. O'shani bankimizni yopmaslikdi, naborot daromadlikni oshirishlikdi, bizda xarajatni kamaytirish emas banklarda. Daromadlikni oshirishni ko'rib chiqishlarini so'rardik. Boshqarma boshliqlarimizdan ham. Ha, xo'p, bizi agar boshqarma boshlig'imiz bo'yda bo'lganda balki uch ko'prikni yoparmidi? Endi biz hayratdamiz, o'zimiz ham tushunmayapmiz. O'shani bizga keng yoritib berishlaringizni so'rardik. Assalomu alaykum. Bo'yda tumanida yashovchi Mamasidov Shuhratjon bo'laman. Shu Xalq bankida o'zim ishlab chiqqanman 2016-yilda. Bizi Bo'yda rayonida 216 ming aholi bor. 216 ming aholiga ikkita bank xizmat ko'rsatadi. Bittasi Xalq banki, bittasi Agrobank. Uchko'prik tumanida 136 ming aholi bor. 136 ming aholiga 5 ta bank xizmat ko'rsatadi. Xalq banki, Mikrokredit bank, Agrobank, Universal bank, yana etta Promstroy bank. Bu yerda nima sababdan yopilib turganini hech kim tushunmayapti. Nimaga yopilyapti o'zi? Emishki, bank bankrotga uchrayapti. Undirilmagan kreditlar hisobiga. Undirilmagan kreditlar bitta bizi Xalq bankida emas, Bo'yda rayon bo'yicha mesela Agrobankda bor undirilmagan prosrochka chiqqan kreditlar, Universal bankda bor. Eng yuqorisi Xalq bankida deyapti. Xalq bankida yuqori undiruv bo'lmagan bo'lsa, undiruv yo'q bo'lsa, nima sababdan yopish kerak buni Xalq bankini? Xalq bankini yopilishiga bir asosiy sabab yo'q, to'g'rimi? Yo bir asosiy sabab ko'rsatyapti. Asosiy sabab yo'q. Asosiy sababsiz Xalq bankini yopishiga bir shuni prezidentimizdan mutasaddi tashkilotdan iltimos qilardik. Kuniga bo'lmadiganda 500 ta, 800 ta, 1000 tagacha aholiga xizmat ko'rsatadi. Pensiya, bolalar puli, ijtimoiy kommunal to'lovlar, yo'l harakat xizmat to'lovlari hammasiga xizmat ko'rsatuvchi bank. Lekin bir aniq bir maqsad yoki bir aniq yo'nalishda bank shunaqa shunaqa holatda bekilyapti. Aholiga ma'naqa holatda xizmat ko'rsatib, bitta bir kassasida bir kamomat yo bir o'g'irlik. Uchko'prik tumanini mana eshitdik. Ekmatdan boshliqlari o'g'irlik, boshqa jinoyatlar bilan hammasi sudiymiz, hali jinoiy ish, hali tergov tugagan yo'q, lekin Bo'yda tumanida bir unaqa bir vaziyat bo'lgan yo'q. Bo'yda tumanida bir qanday endi bunday yopilish mumkin? Biz Bo'yda tumanini xalqi, men o'zim tadbirkor sifatida mutlaq qarshiman Xalq bankini bekilishiga. Hali o'sha sayyor qabulga borganda ham fikrimizni bildirdik. Prezident administratsiyasidan kelgan odamga Xalq banki yo'q, ular aytishdiki, yo'q, yopilmaydi, ko'rib chiqamiz. Bir yana bir boshqatdan ko'rib chiqamiz shuni yopilmasligiga. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, biz sizdan Xalq banki xodimlari qat'iyatlik bilan iltimos qilamiz. Bizi ishsizlikni kamaytirish anaqasini qo'llayotgan ayni paytingizda mana mas'ul xodimlaringiz Bo'yda Xalq bankini butta tumanda bankini yopib yubormoqchi. Bu Bo'yda Xalq bank xalqi o'ta katta xalq. Bu xalq qayerga boradi? Ikkita xalq birlashsa o'ta katta bo'lib ketadi. Men so'ramoqchiman. Endi bu yerda hozir hamma gapirilyapti. Pensiya, nafaqa yo'q. Bu yerda Xalq banki xalqqa xizmat qiladi. Jamiki to'lovlar, hamma xizmatlarni bajaradi Xalq banki. Men iltimos qilganim bizga kuchli mutaxassis yurist bersin. Xo'p, kredit bizni asosiy bankimizni yopilishiga hozir nimasi? Maqsad, sababi asosan kredit foizlari deyilyapti. Xo'p, kreditimizga bizga kuchli mutaxassislar bersin, yuristlar sudga oshiraylik, boshqa qiraylik, undirishimizga yordam bersin. Kerak bo'lsa qattiq qo'l rahbar qo'yib bersin bizga. Qattiq qo'l rahbar qo'yib bersin, biz ham qat'iyatlik bilan ishlaylik. Bizga yordam bersin. Tepadagi mas'ul xodimlarimizdan, prezidentimizdan iltimos qilamiz, bizni mana shu bankimizni yopilmasligini ko'rib chiqishligini talab qilamiz. Otmi ko'pmi, barcha yerdan farzandlarimiz boqyapti, uyimizga halol olib boryapti, yediryapti.
kaynana kaynatlar ilgili hamasını şiddetten bağlı yaptık. Sizlerden kette yordam soruyoruz, iltimas kılamız, bankimiz yapılmasın. Assalamu alaikum. Bu prezidentga murojaat qilamiz. Shu Xalq Bankimiz joyiga xorijdan vaqtlaymiz. Chet tanbiz, anaqa qarz. Oylik ishlab olganimizni bo'yapmiz. Shu bekin masalani taraf doramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mutasaddilar. Biz bu yerda Xalq Bankining xodimlarimiz. 2009-yildan beri shu yerda ishlayman. Ikkita bo'lim bor, studentim bor. Studentim ham kontrakt. Oilada bitta men ishlayman. Xo'jayinim Rossiyaga ketishgan, borishar edi. Endi yo'llar bekilib qolib, yarim yildan beri ular ham borishadigan yo'q. Oilada kontrakt to'laymizmi? Bolalarni boqamizmi? Bolalarni o'qitamizmi? Şu yerde kalışını haklıyımız. Üç köprük mü? Erken bizge yakındır, 11 kilometredir, 15 kilometredir. Lekin bize yangi hayat, yangi kadar bir genç öyle var. Şu yangi korvandı özüden, bu ayda tümanlı merkezini özüden 20-25 kilometre, 30 kilometre geçen her yolda. Yoldan gelip üç köprükke boran mıydı adamlar? En yakış hizmet kursatadı ya bizi bank. Ertalıkta odam tolup getirdi. Hama bank 2%'dan bank hizmetler oladı. Biz 0.5%'dan hizmet kursatamız. Biz fakat Xalq Bankiga to'laymiz. Xizmat ko'rsatishi yaxshi. Poyezdlari hozir mana shu yerga kelishadi. Odamlarni sarson qilmaydi shunaqa. Shu yerda qolishini xohlaymiz. Nima shunday kelgansiz? Harbiy pensioner. Xo'jayinim harbiy bo'lishgan, o'tib qolishgan, shu xalqdan o'tkazishgan pensiyamizni biz xalqdan o'tkazishga qarshi turibmiz. Shu yerda qolamiz. Shu yerda odamlar harbiy pensioner ishga olib, bolalarni shunda maqsad Joyda Pensiyadan boshqa nimaga ham kelasizmi ishga? Baqa. Boshqa operatsiyalarga? Boshqa tumanga agar ko'chib o'tadigan bo'lsangiz, nasib malol keladi sizlarga. Har oy kelib pensiya olasiz? Har oy kelib pensiya olamiz biz ham. Dehqonchilik qilamiz, boshqa bo'sh vaqtlarimiz yo'q degan. Iloji yo'q kelamiz, belgilangan kunda kelib, belgilangan kunda vaqtida olib ketyapmiz. Ortiq endi sharoit bo'lmasa kerak. O'zi shunda ham xalq o'zi ochirib bo'lib ketadi, beyda qanaqa tirband bu. Yosh bolalar bor, qariyalar bor, kerak bo'lsa hisobdan o'rinlar xizmat qilishyapti mana shu hisobdan. Mutaxassis, kadr hammasi. Bir vaqtda muomalasi ham jeda, xizmatlari ham. Filial deb yopilib, boshqa filialga qo'shilishiga nima qilib ketdingiz? Qarshiman men. Nimaga? Bir chirozda xizmat ko'rsatyapti, undan ortiq yana nima kerak? Osan ishimiz bilmasdi. Bizni naqorat qiyinchilikka to'g'ri muammo. Ana o'zim ham hozir Mingbuloqdan kelyapman, dehqonchilik qilyapman. Bank yopilmasin deb kech zo'r bosib ketib kelyapman-da, nafaqa kelyapman. Telefon qilib aytib qo'yasiz ularga shunaqa iltimos. Ha, shunaqa iltimos, ilojim yo'qligi uchun deb odam ishlatyapman masalan, o'sha yerda ham 10-15 ta odamlar borib dehqonchilikda ishlatyapman. Bu yerda yopilmaslikka nimaga endi yopilish kerak? Masalan, kreditlarda asosiy sabab ko'rsatyapti. Kreditlarda masalan, foizlari ko'p to'lanmayapti. Endi bunga naborot yopmasdan xarajatni qisqartiramiz deb yopmasdan naborot boshliqlarimizni yaxshi boshliqlar, haligi ishni yurta oladigan boshliqlarda yoki bo'lmasam yuristlarimizda yaxshi yuristlarda olib kelib berishini iltimos qilib qolardik. Shularni o'ylab chiqib yaxshi daromadni oshirishni o'rniga nimaga bizniki yopilishimiz kerak. Uchko'prik tumani bizga nisbatan kichkina-ku. Bizi Buvayda tumani katta. Bu yerda aholisi masalan biz chakana bo'limda ishlaymiz. Chakana bo'limda oddiy plastik kartada muammo bo'ladigan bo'lsa, bitta oddiy narsaga parol bekilib qolgan bo'lsa ham, bitta ular og'rinishadi, o'zasizdir.
üzümçilik kışlağıdır. Üzümçilik kışlağımız var. Onlar cüdeyen 20 bine keledi. Yani üç köprükke boradigan bolsa, yol kirasi 30 minge kerak bo'lsa, qaytib borishi bilan ular qaytib borishga qorong'i bo'lib ketadi. Kerak bo'lsa qiynalishadi, juda ham qiynalishadi. Oddiy bitta parol yopilib qolgan bo'lsa yoki bo'lmasa boshqa amallarda plastik karta bo'yicha yoki bo'lmasa boshqa omonatlar bo'yicha juda qiyin ahvolga tushadi. Masalan, biz to'g'ri o'zimiz yo'l topolishimiz mumkin, lekin aholi qiynaladi. Shuning uchun viloyat rahbarlarimiz mana prezidentimizdan ham iltimos qolardik, bu yerda yopilmaslikka iltimos. Sizlarga amal yordam berishingizni so'raymiz. Nima, men ham gapirsammi? Men hozir raisga murojaat qilmoqchiman asosan. Masalan, oilada oila boshlig'imiz yaxshi bo'lmasa, 5 ta farzandingiz bo'lsa, 5 ta farzandingiz bir xil ketmaydi. Oila boshlig'ingiz yaxshi bo'lib, hammani birdaniga tortsa, o'sha nima boshliq, o'sha xonadon gullab yashnaydi. Bitta sababchi, bittagi past tabaqadagi ishchilar emas, qora ishchilar emas, balki boshqarma boshlig'idir aybdor. O'sha boshqarma boshlig'ini yangilab ko'rsa, balki bizni banklar ham hammasi rivojlanar, balki o'zimizda boshlig'imizdadir ayb. O'shalarni bizni bittagilarni ishsiz qo'yib, boqimanda hamma xalqni boqimanda qilib qo'yapti. Hammani boqimanda qilish o'rniga, hammani ish bilan ta'minlab, daromadlikni oshirish emasmi ularda asosiy vazifalari. O'sha bo'yda xalq bankini sen tortolmayapsan deb boshqarma boshlig'ini o'zgartirib ko'rsinchi, balki bo'yda xalq banki gullab yashnar. Bizning asosiy murojaatimiz shu raisimizga. İltimos shu masalalarni ham ko'rib chiqishini xohlardik. Avvalo prezidentimizga, raisimizga murojaat qilmoqchimiz. Shu bo'yda xalq bankida 45 ta xodim bo'lsa, shu 45 ta xodimni ish bilan ta'minlab berishni, o'z joyida qolishini talab qilamiz. Sizlardan iltimos, hech kimni ko'zida yosh bo'lmasin, oilasida hamma o'qitadigani, uylaydigani bor. Sizlardan iltimos, yana iltimos qilamiz. Bizni ish bilan ta'minlab, o'zimiz joyimizda qoldirib beringlar. Talabimizdan, iltimosimizdan ko'ra rahmat sizlarga. Hech qaysi bank xalq bankida 12 birgacha ishlamaydi. Biz 17 yildan beri ishlab kelyapmiz, biror marta biror joyga biz 12 birgacha ishlayapmiz deganimiz yo'q. Shu pul keladi, boshqa keladi deb kutamiz. 12 ta kassada pulini qabul qilamiz. Keyin 11 bo'ladi, 12 bo'ladi, yopib ketamiz. Birorta odamga yo'q, biz shunaqa kechasidan ishlaymiz, oyligimizni oshirib ber demasak, shunchalik xalqqa xizmat ko'rsatsak, hamma xususiy banklar to'rtta yopib bo'ladi. Bizni xalq banki 6 gacha mijoz qabul qiladi. Biz shu taraflarni ham ko'rib chiqishni xohlardik.